Farangiz. Eshitaman. Senga bir gapni aytmoqchiman. Qanaqa gap? Men to'ydan keyin ko'p narsani tushundim. Xo'sh. Ishq boshqa, havas. Lekin bitta inson meni umid bilan uyda kutib turibdi. Farangiz. Meni 5 yil kutgan umidlarimchi? Ko'zingizga ko'rinmayapti? O'sha xotinchasiga ko'rinyapti. Farangiz. Qiynama, tushun. Endi xohlaysizmi? Xohlamaysizmi? Orqaga yo'l yo'q. Esizdami? To'yizdan 5 kun oldin ko'rishgandik. Xo'sh, nima qilib tushunga? Yaqinda ota bo'lasiz. Men sizdan homiladorman. Nima?